Bismillahirrahmanirrahim. Azizler, Allah Hak Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şundeydi merhamet kıladı. Estaizu billah. Ve le in şekertum le azidennekum. Yani eğer beni bergen nimetlerimge şükür kılsalarınız, men o nimetini sizlerge yana da ziyade kılıp veremem. Le azidennekum bitti. Takit bilen ayetil yaptı. Yana ziyade kılaman diyaptı. Aynı bana şu ayetini tafsirida, tafsiru ruhul bayon degan tabarruk mashhur tafsir kitobimizda bir hikoya keltiribdilar. Qadimda Bani Isroil davrlarida Alloh azza va jalla o'sha davrda yashayotgan payg'ambar alayhissalomni bir xonadonga yuboribdi. Haligi oilani oldiga kelib payg'ambar alayhissalom ularga qarab, "Alloh meni sizlarni oldingizga yubordi. Sizni hayotingizni Alloh ikki qismga bo'lar ekan. Biri saodat, ikkinchisi shaqovat. Qaysi birini avval tanlashlikni ixtiyori sizga berildi," dedilar. Ya'ni azizlar, bu eri xotin endi bir bo'lib agar 40 yil umr ko'rsalar, 20 yili faqat xursandchilik, saodat, maishat bo'lsa, yana 20 yili shaqovatda, baxtsizlikda o'tarkan. Er va xotin uzoq muzokaralardan, tortishuvlardan keyin fikrlarini aytdilar. O'sha davrdagi payg'ambar alayhissalomga, "Ya Nabiyalloh, biz tanladik, bizga avval baxtliligini, saodatini bersin," dedilar. Va ularni shu kundan hayotlari saodatga aylandi. Dunyoda nimaki baxti bo'lsa hammasi, sog'lom, hamma yo'g'i joyida, uylarida yegulik, hamma narsa bor. Lekin ular shunday ish qildilar. Ayoli kelib aytadi, "Bizni umrimiz ikkiga bo'lingani aniq-ku. Hozir saodatda yashayotgan bo'lsak, ertaga qiyinchilik kelishi aniq. Shuning uchun hozir salomat bo'lib turganimizda, baxtli bo'lib turganimizda, g'am tashvishimiz yo'qligida yaxshi ishlarni qilib olaylik," dedi. Dunyosi borligida kambag'al, yetim, yesir, beva bechoralarni holidan xabar oldilar. Sog'lom bo'lib turganlarda ibodatini joyiga qo'ydilar. Faqatgina yaxshilik, fazilat, savob ishlar bilan umrini o'tkazib bordilar. Kunlardan bir kuni yana o'sha payg'ambar alayhissalom ularni uyiga keldilar-da eslatdilar. Esingizda bo'lsa, sizlarning hayotingizni Alloh ikki qismga bo'lgan edi. Bir qismi saodat, ikkinchi qismi shaqovat edi. Sizlarga ajratilgan saodat, ya'ni baxtli qismi nihoyasiga yetdi. Endi baxti qarolik, zulmat va qiyinchilik qismi boshlanadi. Lekin Alloh meni sizlarni oldingizga yuborib, bandalarimga men saodat davrini berganimda ular shukr qilib yashaganliklari uchun keyingi baxt qarolik davrini ham men saodatga almashtirdim," deb aytib qo'yishligini menga buyurdi Alloh, dedi. Va ular umrini oxirigacha saodatli hayot kechirdi. Azizlar, bu bir qissa. Bundan o'zimizga bir xulosa olaylik. Aslida hammamiz hayotimiz o'zi ikki qismdan iborat. Doim bir xil bo'lmaydi. Oyni 15-i yorug' bo'lsa, 15-i qorong'u deb har doim aytamiz. Bizga saodat kunlarini doim beradi Alloh taolo, lekin biz o'shini shukrini qila olmaymiz. Yoshlik ham o'zi bir ne'mat, sog'lomlik ham o'zi bir ne'mat, lekin biz doim hamma xayrli ishlarni boshqaga suramiz. Yoshlik mahalda o'ynab ol, ibodatda keksalikda qilasan deymiz. Xayr ehsonlarda keyin qilasan, hozir esa maishat qil deymiz. Pulimiz ko'pligida, badavlat bo'lganimizda kambag'al, yetim, yesirlarning holidan xabar olmaymiz. Ertaga xuddi o'zimizga shunday baxtsizlik kelganda, nima uchun bunday bo'ldi deb o'tiraveramiz. Aslida Allohning va'dasi bor ekan. Kimga ne'matlar berilganda uni shukr qilsa, ya'ni uni joy-joyiga sarflasa, shukrona ne'mat qilsa, Alloh uni ziyoda qilib berar ekan. Shunday ekan, bugun kimnidir ishi yurishmayotgandir, kimdir sog'ligidir, kimdir boshqadir. Biling, bu dunyo shunday, yarimi bundoq, yarimi undoq. Faqatgina sog'lom mahalda, osoyishta mahalda ne'mat berilganda Allohga shukr qilishni unutmaylik. Shunda Alloh yanada ziyoda qiladi.